Yana bitta ikkita shunday bo'lib o'tgan nimalar bor. Qissalarda tarixda bo'lib o'tgan voqealar ekanda, nimaga tarixda desangiz, balkim hozirgi zamonimizda ham bordir, lekin kam kuzatilyapti. Ammo tarixda omonatgo'ylik haqida juda ko'p voqealar bo'lib o'tgan. Mana shu voqealardan biri Abu Uqayl degan bir kishining voqeasi. Olimlardan bo'lgan u kishi, yana o'sha Makkaga Ka'baga taalluqli bo'lgan voqea, Ka'bani atrofini tavof qilib yursam, hajga borgan vaqtimda deydi, haj mavsumida odamlar ko'p paytida. Oldin bizi yurtlardan hajga borishlik uchun 6 oy u yoqqa, 6 oy bu yoqqa. Yanagi haj mavsumida qaytib kelgan 1 yilda. Hozir 6 soatdan oldin yetib boryapti. Ana aeroportdan kuzatib borasiz, uyga qaytib kelsangiz WhatsAppdan xat kelgan bo'ladi. Biz Madinada o'turibmiz deyapti. Yo'lda abet qilib qaytib kelguningizcha aeroportdan ular Madinada o'turibdi. Bu ham Alloh subhanahu va taolaning bizga bergan bir yengilchiligi, osonchiligi. O'sha odam Abu Uqayl degan kishi aytadi, Makkani tavof qilib yursam bir hamyon ichida katta lu'lu javhar toshi bor ekan. Yani, o'ta qimmatda, uni qanday tushuntirishlik qiyin endi. O'ta qimmat narsa, uni bilan teng bo'lsa 300 tonna tillani puli bo'ladi. Agar mana shu bilan teng bo'lsa, undan ozroq bo'lsa yana ozroq, ya'ni o'ta ila qimmat narsa. Shuni bir qismi turgan ekan hamyonda. Hamyonda oldimda ichini ochib qarasam, katmon deydimi? Ichini ochib qarasam boyagi narsa turgan ekanda, kim buni yo'qotdi ekan, kim buni izlab yuribdi ekan deb darrov u yoqqa bu yoqqa qidirishlikni boshladim deydi. Bizda uni topilsa dindan chiqib ketsa kerak anchamcha odam. Bir haftadan keyin qaytib kirib olaman, qiladigan ishlarim bor anchamcha deydi. Agar shunday kattaroq narsa topib olsa anchamcha odam. Biz hozir eshityapmiz-da buni, topib olmadik. Eshityapmiz xolos. Topib olinglar-da bir chamadan pul. Bo'ldi, yurish o'zgarib qoladi-yu. Gapirishlar o'zgarib qoladi. Mashinaning nomeri, telefonning nomeri, do'stlarda ham darrov sartarobga ko'radi anchamcha odam. Iymon bo'lmasa agar. Bu meniki emas degan fikr menga keldi, darrov omonatgo'ylik tutib, kimiki ekin deb undan bundan ba'zi bir odamlardan so'rasam, bir yosh katta oqsoqol inson ana u narsani yo'qotib qidirib yurgan ekan. Borib, hamyon rangi qani, mana unday edi. O'zi qanday narsa bor edi, mana unday deb narsalarni aniq bo'lgandan keyin haligi odamga qaytarib berdim deyapti. Meniki emas bu omonat, sizniki deb haligi odamga nima qilyapti? Qaytarib beryapti. So'ngra men hajni tugatdim, haj amallari tugagandan keyin Quddusga qarab bostim, Shom diyorlariga bordim, Aqso masjidi bo'ldim, Aqso masjiddan Suriyaga o'tdim. Suriyada Halab degan viloyatga yetib kelganimdan keyin yeydiganim ham qolmadi, ichadiganim qolmadi. Ramazon oyiga yaqinlashib qoluvdi. Ramazon oyi bo'lgandan keyin bir masjidga kirib uxlab qolgan dedi. Bomdod namozida jamoat chiqib uyg'otib, "Ha siz musofir ekansiz, Qur'ondan qancha yodlagansiz?" Qur'onni hammasini yodlaganman deb aytibdi. Bizga bomdod namozini imom bo'lib o'qib bermaysizmi deb. Ibn Uqayl u kishi olim odamlardan bo'lgan. Mayli deb imom bo'lib o'qib berdim dedi. Keyin jamoat maslahat qilibdi-da, yaxshi odam ekansiz, qori ekansiz. Bizga imom bo'lib turmaysizmi? Imomimiz dunyodan o'tib ketgan debdi. Mana shu asnoda bir hafta 10 kun tarovahsini yo peshin asr shomfutdan namozlarni hammasini o'qib berganimdan keyin 4 ta 5 ta oqsoqollar maslahat qilishib, mana bu yerda bir qiz bor. Ana shu qizga siz uylanmaysizmi debdi. Deganda bu kishi unamaydi uylanishlikka. Meni pulim yo'q, uyim yo'q, uni boqishlik uchun menda nima yo'q? Masarrif deydi, sarf xarajatlarim yo'q deganda, ana u narsalar kerak emas deyishgan ekan. O'zini puli bor, o'zini uyi bor, o'zini zo'r ekan. Astagfirullah. Astagfirullah. Hamma uylanmoqchi bo'layapti darrov shunga endi. Qani endi shunaqasi bo'lsa deydi ko'pchilik, o'zini puli bo'lsa, o'zini uyi bo'lsa, yana ishlatib turgani ham bir mahr kerak emas. Shunday bir ayol bor ekan dedi boyagi odam. Mayli dedi. Agar shunchalik sizlar iltimos qilib qoldinglar, men uylanishlikka roziman dedi. Haligi ayolga uylandi. Bir kun, bir hafta, 10 kun o'tgandan keyin sirlar ochiladi, ba'zi bir narsalar ko'riladi. Ayoli chiqib gavharni maqtanib qoldi. Gavharni eriga ko'rsatuvdi. Bu senga qayerdan keldi dedi eri. Qayerdan kelib qoldi senga bu dedi.
devdi bayagi ayol aytdi ki bu meni özümiki otam menga bergan dedi. Otang Makka'da yo'qotib qo'ymaganmi bunu dedi. Devdi otam Makka'da yo'qotib qo'ygan dedi. Men topib oldim mana shu gavharni dedi. Men mana shu gavharni topib olib otangga qaytarib beruvdim dedi. Devdi bayagi ayol aytdi ki otam duo qilgan edi dedi. Ey Robbim, Makka'da bir inson menga gavharimni qaytarib berdi. Xuddi mana shunday insonga qizim turmushga chiqsin deb duo qilganim dedi. Ana omonatni qarasangiz, aylanib kelishligin. Xuddi mana shunday insonga meni qizim turmushga chiqsin deb aytgan edi. Mana sen Alloh taolaning duosi, Alloh taolaga qilingan duo va omonatgo'yliging bilan ana u narsaga sen erishding deydi. Qarang, tarixdagi odamlarda bo'lgan omonatgo'ylik. Och bo'lsa ham, boradigan joyi yo'q, qiladigan ishi yo'q, uni guvohlar ham yo'q, xohlaganday sotib yuborsa bo'ladi, lekin nima qilyapti? Bandalardan qo'rqmayapti. Alloh subhanahu va taolodan qo'rqyapti. Ana shunday omonatlik bo'lishlikka bizning dinimiz nima qilgan?